assalomu alaykum aziz obunachilar bugun ayol kishilarni problemasi to'g'risida gapiramiz o'sha ayol kishilarni orgazm olmasligi to'g'risida bir qizimiz yozibdilar salom turmush qurganimga qurganimda erim bilan bir marta bo'shanganman boshqa umuman bo'shanmaganman oradan vaqt o'tib biz ajrashdik u uylandi man hayotimda ham boshqa bir erkak kirib keldi ammo bu erkakdan ham umuman qoniqmayapman postelda menga yoqadigan usulda bo'lmaymiz lekin men harakat qilmay baribir bo'shana bo'shaolmayapman nima qilish kerak man ham boshqa ayollar kabi erkak kishi bilan bo'shashni xohlayman ya'ni bu yerda o'zida savolni tagida o' крытий narsa bor demak ayol kishi o'zini o'zi demak qondira oladiku o'sha eri bilan bo'lganda yoki erkak kishi bilan bo'lganda qoniqolmaydi uh, ko'pincha ayollarimiz o'sha uh, yoshlikdan qiz bolalik paytidan masturbatsiya qilib kelishadi ba'zida o'yinchoqlar vibratorlar har xil nimalardan foydalanishadi shu narsaga o'rganib qolib u ham eridan o'sha qoniqmaydigan holati juda ko'p bo'ladi endi erkak kishini ayol kishini bitta kitob deb aytamiz va первых o'rganish kerak u ayolda birinchi nima agar masalan unda kuchli bo'ladigan bo'lsa agar kliterni tayinlamasdan turib boshqa qildirmasdan turib qilingan aloqa u ayolga faqat yoqmasligi mumkin noxushlik bildirishi mumkin uh, og'riq chaqirishi mumkin quruq bo'lishi mumkin boshqa qilishi mumkin erkak kishi ham sall uh, mana ko'rsatuv boshlaganimizga h to'rt yil bo'ldi uh, to'rt yil ichida shuncha ko'rsatuvda bu temalardan juda ko'p aytirdik tapto'satdan emas demak ayolni o'zi ko'nglini topish kerak unga chiroyli gap gapirish kerak tayyorlash kerak faqat xohishi bo'lganda uni yetiltirib undan keyin yaqinlik qilish kerak deb o'rgatiladi bu narsa bu qizimda o'sha bir marta aloqada o'sha qoniqish oldim keyin o'zimni o'zim qondirib yuribman degan narsa bu ayolda kasallik yo'q bu buyerda ko'proq er bilan xotinni o'rtasida o'sha seksologlar ko'rib hal qilib beradigan семейный oilaviy dзe hisoblanadi demak bir biriga kalitini topmagan o'sha bir biriga to'g'ri nima qilmagan ko'pincha osha erkaklar o'ylaydiki man qancha uzoq payt kirdi chiqdini qiladigan bo'lsam ayol kishiga shunchalik yaxshi deb tushunchani o'zi noto'g'ri ikki miltgacha bormay taom qildim demak bu yomon degan narsa ayol kishini ustida bir soat harakat qilsangiz ham agar tayyorlanmagan unda xohishi yo'q e, e'tibori yo'q unda kuchli nimasi bo'lmagan bo'lsa rag'batlantirish bo'lmagan bo'lsa hech qanaqa ayol o'zidan o'zi uz, siz kirdi chiqdingiz bilan u rohatlanib yoki orgazmga erishib qolmaydi orgazmni olib yetkazish uchun hammasini o'zini etapi bor uy qurganda fundament davol tom qilgandak uni o'sha etap etapi bilan oldin chiroyli gaplar bilan undan keyin sovg'a salom e'tibor bilan undan keyin payting degan narsalar bor boshqa narsalar borki kulininguz deysizmi narsalar borki ayolga yoqadigan uni topib olish kerak kim ayolni ko'kragi o'ta sezuvchanli kimnidir barmog'i kimnidir bo'yni kimnidir qulog'i ya'ni o'sha erogen zonalarni topib erogen zonalarni uzoqdan uzoq наращивание qildirib olib borish kerak keyin oxirida o'sha kliterrozi bilan o'sha kuchaytirib borish kerak undan keyin tayyor bo'lib qo'l bo'lib Harakat nankine, harakat erganizm, adi, ayladi, garmoni, de, o'zi baabir, konduruş, man, waseyem, harakat qilib sizni tortgandan keyin undan keyin harakat qiladigan bo'lsangiz shunda organizm orgazmga yerishish ham oson bo'ladi va oilada garmoniya hosil bo'ladi endi mana qaranglarda erkak kishi o'zi g'ururi bor baribir xotinni qondirish bizani farjimiz endi man ayol kishi so'ragan bo'lsa ham baribir erkakka aytyapman hop nimaga harakat qilmaysan san xotiningni o'sha so'rab nimaga bu qoniqmayapti nimaga e'tibor bermayapti ustiga chiqib tushganing bilan hech nima bo'lmaydi işte, bu, bu, bu narsa undan keyin man erkaklardan so'radim mana kommentariy yozinglar qani nima deb o'ylaysan nimaga bu xotining qoniqmaydi nima uchun ayol hammasi qoniqmaydi nega bir gal qoniqadi bir gal xohlamaydi nega har kuni xohlamaydi xotining qani aytchi shu sani o'zing miyang bilan nima fikr bildirasan mana shuni bilan erkaklarimizni uh, miyasidagi uh, narsani bilib olamiz o'shanga tushuncha beramiz shuni o'rgatamiz ana oilani baxtli bo'lishiga bu juda katta rol o'ynaydi man hammanlardan o'sha uh, komentariya uh, kutib qolardim o'ylaymanki bu juda ko'pchilik uchun kerakli mavzu deyman o'sha kommentariyalarda yozib orilar o'sha kommentariyada yozganinglarga qarabman ki keyin yana bu temalarni davom ettiramiz albatta baho berishinglarni ham kutib qolardik va bizni kanallarimizda aktiv bo'linglar kanalimizga yozilib qo'ying instagram va telegram kanallarida savollaringizni kutib qolamiz u savollaringizga men o'zim shaxsan doim javob beraman yoki o'sha голосовой yoki o'sha yozib jo'natib yuboraman nima hech qanaqa ko'pincha youtubeda uyalishadi savol bergani man o'sha maslahat berardim instagram yoki telegram kanaliga yozishinglarni xayr <laughs> salomat bo'linglar